Alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana transformer divanlarimiz tayyor bo'ldi. Ichini o'zi 1,40 ochilganda 2 metrga ochiladi. Qo'llari ham 1,75 joyda egallaydi. Funksiyalarni ko'rsatib qo'ying. Stoli razmeri 68 ga 1,71. Spinkalari ikki xil funksiyada turadi. Bu yotiqroq, tikkaroq. Komplektning ichida ikkita pufigi bo'ladi. Ichini razmeri 1,40 ga 2 metr. Mana spaniylarga, temirlarga chiqib ko'ring. Mana o'zlari rossiyskiy temirlar.